Dedingiz. Mana bir tog'amnikida hashar dedingiz. Amma xolangiznikiga-yu birato'la yotib ola qoldingiz. Uyingizga kelganda mana kuningiz ustiga qoldi. Ehe, hormeli. Hashar elga yarashar. Amakivachcha jigarlar bir-biriga qarashar. Qo'lni ishi ko'p deb cho'chima, jiyan. Qancha hashar bo'lsa ham tog'ingni o'g'liga suyan. Hasharda jamoa jamku, faqat ammani o'g'li kamku. Hamma hamma bilan, xolani o'g'li sizlar bilan. Qoyilman, bunaqa qarindoshlarni internetdagi videolarda ko'rganman. Hayotda ham bor ekan-da. Shu uyingga qancha краска emulsiya ketsa, amakini o'g'lidan. Amakini o'g'li emulsiya краска ni ko'tarsa, gazoni mandan, tog'ingni o'g'lidan. Jigar, ammani o'g'li подарка emas, chiroyli lyustrali manda. Kelinga jigarim, hashar tugaguncha qancha yeb ichar bo'lsa mandan, xolangni o'g'lidan. Boyligiga shukur, jigarlarim. Mana qarindosh urug' jigarlar nimaga kerak? Yaxshi yomon kuninglarda yoninglarda yelkama yelka turishin ham kerak. Mana shu videoni shunaqa oqibatli qarindoshlar jo'natib qo'yamiz. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yinglar.